kimni yaxshi turibdiman? Nima qildi, nima qildi? Qanotchasi desak bo'ladimi? Akulami bu? Iloji bo'lsa hech kimni o'tkizmang. Buyoqqa qarab boshlayveringlar. Mana bunisiga. Assalomu alaykum, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bugungi video obzorimizda Skoda Kodiaq Style komplektatsiyasi bo'ladi. Do'stlar, bu Skoda Kodiaqni ikki xil komplektatsiyasi bor. Skoda Kodiaq Style va Ambition degan komplektatsiyalari bor. Bugungi video obzorimizda esa eng topovisi Style komplektatsiyasi bo'ladi. Do'stlar, ko'rib turgan bo'lsangiz, mashinamizni dizayniga gap bo'lishi mumkin emas. Hozir birin-ketin to'liq sizlarga obzor qilib beraman. Do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar. Keyin eng yangi, qaynoq yangi yangiliklarni albatta Instagram sahifamga o'tib, Instagram sahifamdan bilishingiz mumkin, o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Gapni cho'zmagan holatda videorolikimizni boshladik. Mandan ko'pchilik so'raydi, nimaga sovsodoni reklama qilasan deb. Bilasizmi nimaga? Sovsodo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganingiz hamma sovsodo mijozlar agar foyda bermasa, pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8 kilodan 10 kilogacha semirtiradigan yoki 7 kilodan 10 kilogacha ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan, eng asosiysi tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. Obzorimizni boshlaymiz. Obzorimizni har doimgidek mashinamizni oldi tarafidan boshlaymiz. Birinchi bo'lib ko'zimizga tashlanayotgan narsasi albatta buni radiator shotkalari bo'ladi. Radiator shotkalariga e'tibor bering. Buni yana detallik ko'rsatamiz albatta sizlarga. Mana mana shu joylarda ochiq, ya'ni havo kirish imkoniyatiga ega ikki chet tarafi va o'rta joyida nimaga yopiq bo'lishi mumkin? Bu juda ham qiziq savol bo'ladi. Bu yerda 360 gradusnik kamera bor. 360 gradus kameramiz bu 5 ta tarafdan qo'yilgan, ya'ni bu hozir oldi tarafda ham kamerasi bor, yonlarda va orqada ham bor. Ya'ni bu mashinamizda 360 gradus kamera bilan jihozlangan. Bu birinchi qulayliklardan biri. Va mashinamizni oldi optikalarga keladigan bo'lsak, oldi optikalarimiz LED faralar bilan jihozlangan. Mana bu joyda LEDsimon lentalarimizga o'xshagan yonadi. Buni yonishini ham albatta ko'rsatamiz va faralarimizga kelsak, faralarimiz albatta LED. Va tumanliklarimizni ko'rayotgan bo'lsangiz, tumanliklarimiz ham LEDlar bilan jihozlangan. Bemalol uni ham ko'rishingiz mumkin va mana bu joyda nima bo'lishi mumkin? Mana mana shu joy menga juda ham yoqdi. Albatta men bu narsani bunaqa chiqib bu sepadi deb o'ylamadim. Bu farani tozalaydigan joy ekan. Farangiz misol uchun kir bo'lib qolganda, mana mana shu nima deydi funksiyasi bilan chiqib tozalasa bo'lar ekan. Bu mana shu joygacha chiqib faralarga kupikli suv separ ekan. Bu juda ham qiziq bo'ldi. Sepgan holatda agar o'xshasa qo'yib beramiz, bo'lmasam mana shunaqa funksiyalariga ega. Keyin Skoda'mizning logotipini ko'rishingiz mumkin. Skoda'mız logotipi mana shu o'rtasida joylashgan va reshotkalarimizning yoni nikkel bilan dizayniga baho berilgan albatta. Va nomer qo'yadigan joylarimiz bu ham o'rinli deb o'ylayman. Dizayniga keladigan bo'lsak albatta. Do'stlar, keyin yana bir e'tibor beradigan joyi, buni tagida radiator reshotkalari joylashgan, ya'ni tek qismida ham albatta bor va nimaga men bu yoqni gapiryapman? Bu yoqda patroniklar bor, ya'ni oldida ham patronik bor, orqasida ham. Yo, orqasiga shoshmay turamiz, orqasiga o'tganda ko'ramiz. Oynalarimizga keladigan bo'lsak, bu yerda datchiklari bor, ya'ni yomg'ir yog'ganda o'zi avtomatik tarzda oynalarni artadi va tunnellarga kirganingizda avtomatik tarzda chiroqlarimiz o'zi yonadi, ya'ni oldi optikalarimiz tunnelga kirganda avtomatik tarzda yonadi, datchiklari bor albatta. Do'stlar, menimcha oldi tarafidan hamma narsasini aytib o'tdim, bo'lmasa yon taraflarga o'tamiz va to'liq ko'ramiz. Xo'p do'stlar, mashinamizni yon tarafiga o'tdik. Yon tarafimizga o'tganimizda birinchi bo'lib bizani ko'zimizga tashlangan narsasi albatta bu mashinamizning baloni. Mashinamizning baloniga aytadigan bo'lsak, 235 55 R18 bilan jihozlangan, ya'ni 18 diskalarimiz joylashtirilgan. Agar xohlovchilar bo'lsa, albatta bu mashinamizga 20 lik diska ham ketar ekan, 20 lik diskani ham bemalol qo'ysa bo'lar ekan.
yoniga o'tganimizda yana bir ko'zimizga tashlangan narsa bu mashinamizni bakovoy qismi, ya'ni bakovoyi, bakovoyni ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu joyda ledlar bilan jihozlangan, ya'ni yonga power outnik ishlaydigan joylari mana mana shu led bilan yonadi. Keyin bakovoyimizni tagida o'sha aytib o'tganimdek sizlarga 360 gradus kamera mana ko'rayotgan bo'lsangiz, pultni bosganingizdan keyin bu avtomatik tarzda yopiladi. Pultni agar mashinani ochganingizdan keyin mana hozir ko'rasizlar, bularimizni o'zi albatta ochiladi. Power outniklar yonishini ham ko'rdingiz degan umiddaman. Menimcha yon tarafidan nimani aytib o'tishim mumkin? Albatta bakovoy va diskalar qiziq bo'lar edi. Men hozir asosiy sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni beraman. Ortiqcha ma'lumotlarni sizlarga berishi menimcha kerak deb o'ylamayman. Qani bo'lmasam gapni cho'zmaymiz, mashinaning orqa tarafiga o'tamiz. Orqa tarafida ham qiziq narsalar bor. Ketdik. Xo'p do'stlar, yana bir e'tibor beradigan joy bor. Bu style komplektatsiyamizda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, nikel bilan jihozlangan. Ya'ni oynalarimizning chekka joylari hammasi nikel bilan jihozlangan. Va bu mashinamizning shoxiga ham e'tibor berasiz. Ular ham nikel bilan, ya'ni nikel qilingan. Do'stlar, keyin yana bir qiziq joyni masalaga aytaman. Bu mashinaning o'zida zavodskoy pardasi bor. Qaranglar, juda ham bir o'ylangan narsa. Mayli, tonirovka bo'lmasa ham, zato parda. Pardamizni mana bundoq qilib tushirib qo'yishingiz mumkin. Bu o'zini joyiga bemalol tushadi, ya'ni zavodskoy. Qanaqa bo'lsa, xuddi o'shunaqa bo'ladi. Keyin do'stlar, men nikellarni ham bir aytib o'tib ketaman sizlarga. Nimaga bu nikelni gapiryapti deb o'ylashingiz mumkin. Sababi hozir style eng topovi komplektatsiyasini ko'ryapmiz. Ambition komplektatsiyasida esa mana bu oynalarni chekkasida nikellari yo'q. Va shohligiga ham e'tibor bering, shoh ham nikel qilingan va bu mashinamizni shoh ham o'zgacha dizayn beryapti. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mashinaning orqa tarafiga o'tdik. Mashinaning orqa tarafiga o'tganimizda bizani ko'zimizga tashlanayotgan bu albatta Skoda yozg'imiz. Skoda yozg'imiz mana mana shu joyga joylashgan, oralari ochiq qilib yozilibdi bu albatta va mashinamizni orqa optikasi. Orqa optikasiga e'tibor bering. Sizga nimani eslatyapti shu? Albatta kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringlar. Nimani eslatyapti, yozib qoldirasiz. Va bu mashinamiz 4x4 emblemasi ham shu joyga joylashtirilgan. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Orqa optikalarimiz ham albatta bu ham led, bu ham led yonadi. I mashinamizda orqa tarafida ham patroniklar joylashtirilgan. Ya'ni bemalol orqaga qo'rqmasdan yurishimiz mumkin. Sababi mashinamizning ozgina baribir gabariti bor. Keyin yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Mana bu joyni alohida ko'rasiz. Mana shu joyda 360 gradlik kameramizni orqa tarafdagisi joylashtirilgan. Orqa tarafini ko'rdinglar? I yana e'tibor qop ketmasin, albatta shu joyni ham etishim kerak. Mana shu joyda ham yana qo'shimcha orqa stop chiroqlarimiz joylashtirilgan. Endi oyna artkichlarni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Bular juda ham kerakli deb o'ylamayman va kichkinagina mana mana shu joyga e'tibor beringlar. Qanotchasi desak bo'ladimi? Akulami bu? Bilmadim. Do'stlar, endi albatta bu hazilona tariqasida etilyapti. O'z izohlaringizni qoldirasizlar. Menimcha orqa tarafidan bunisini ko'rdinglar va Kodiaq yozg'imiz mana shu joyda joylashtirilgan. Bo'ldi, gapni cho'zmaymiz, bagajimizni ochamiz. Nimaga bagaj haqida gap ketyapti? Chunki bagajligimiz knopka bilan ochiladi. Knopkani bosasiz, bagajnik ochiladi. Qarang, bagajnik qismiga ham o'tamiz. Albatta, bagajnik qismimiz katta, o'rinlik desak bo'ladi hozir gapirishga. Bu joylarda nima? Qaranglar, mana mana bu joyi bagajligimizni yopish joyi. Buni bosamiz yopadi, lekin bosishga hali shoshilmaymiz, sabab bagajnik joyimiz bor. Bu komplektatsiyada, ya'ni style komplektatsiyasida mashinamiz 7 o'rindiqlik bo'ladi. 5 o'rindiqlik emas, 7 o'rindiqlik. Ambition pozitsiyasida, ya'ni komplektatsiyasida 5 o'rindiqlik bo'ladi. Style'da esa 7 o'rindiqlik. Ko'rib turganingizdek, bagajligimizni ochadigan bo'lsak, albatta bu joyga bemalol nima deydi, zapaskalarimizni sig'adigan joylar bor. Bemalol zapaskalarimiz, kulchlarimiz, domkratlarimiz, hamma narsasini shu yerdan olsak bo'ladi. Menimcha bagajnik qismini ko'rdik. Bagajnik qismimiz anchagina katta. Bemalol agar 7 o'rindiqlik emas, 5 o'rindiqlik qilib qo'yadigan bo'lsak, bemalol bagajningimizga narsalarni yuklab olib ketsak bo'ladi. Hammasi zo'r. Do'stlar, gapni cho'zmaymiz, bo'lmasam bagajnikni yopamiz. Knopkani bosamiz va bagajningimiz o'zi yopiladi. Albatta, bu jihatlar menga yoqdi. Nimaga bu jihati deyapman? Sababi style, ya'ni komplektatsiyamiz, topovi komplektatsiyamiz edi. Bu knopkada o'zi avtomatik ochilib, avtomatik yopiladi, ya'ni knopkada. Ambition degan pozitsiyasi bor. U ambition degan komplektatsiyamizda esa ruchnoy. Qani bo'lmasam mashinaning eng qiziq joyi, ya'ni salon interyeriga o'tamiz.
ketdik. Do'stlar, salon interyeriga o'tishdan oldin men sizlarga oldi eshikda joylashgan knopkalar, funksiyalar haqida qisqachigina sizlarga gapirib o'tib ketaman. Tak, mashinamizda akvaprint, ya'ni bu joylar akvaprint qilingan. Mana bu joylari LED bor, ya'ni bu joy yonadi. 10 xil podsvetkada, 10 xil rangda bemalol yonsa bo'ladi. Salonimizga keladigan bo'lsak, salonimiz ekokoja, ya'ni ekologik kojadan qilingan. I knopkalarimizga keladigan bo'lsak, albatta hamma knopkamiz shu joyda joylashgan. Oynani ko'tarish, tushirish, bakovoylarni regirovka qilish hamma narsasi bor. Bu yerda narsa qo'yadigan joylarimiz. Endi i bagajligimizni ham shu joydan ochsak bo'ladi. Menimcha gapni cho'zmaymiz, qisqa qilib salon interyeriga o'tamiz. Ha, mashinaga o'tirib oldik do'stlar. Albatta, mashinada menga yoqotgan jihatlardan biri albatta bu mashinamizni kojinli bo'lganligi uchun juda ham komfort, ya'ni sidenalar zo'r. Birinchi navbatda endi o'tirgandan keyin haydovchiga kerakli joylari buni sideniyasi bo'ladi va bu joyda bemalol sidenani regirovka qilish mumkin. Knopkalarimiz bor. Oldiga, orqaga, yonga mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol mana shu joydan boshqarsak bo'ladi. Sidenalarimizni o'zimizga xohlaganimizdek qilib joylashtirib olaveramiz. Bu albatta yaxshi. Keyin rullarimizga kelaylik. Albatta sidenalarimizni joylashtirib olganimizdan keyin bizga rulni joylash kerak bo'ladi. Mana bu joydan tushiramiz. Tak, rulimiz pastga, tepaga harakatlanyapti va o'zimizga ham chiqar ekan. Bu albatta qulay. Demak, mashinamiz ozgina gabariti bo'lgan hisobiga ham bu narsani qilib qo'yilgani juda ham yaxshi qulayliklari bor. Rulimiz tushunarli do'stlar. Rulga tushundik. Keyin yana bir rulga to'xtaladigan bo'lsak, rulimiz multirul. Bemalol bu yerdan monitorlarni boshqarsa bo'ladi. Rullarimizga e'tibor bering, airbag bor albatta, rulda ham ruldan airbag chiqadi. Va shu o'rta qismida Skoda'mizni logotipi joylashtirilgan. Hop, yana nima aytishimiz mumkin? Chiroqlarimizni yoqadigan joylarimiz mana shu joyda joylashgan. Bemalol shu yerdan chiroqlarimizni yoqsak bo'ladi. Deflektorlarimiz joylanishi o'rtada, ya'ni markaziy konsolimizda, o'rta qismida bizda monitorlarimiz joylashgan. Monitorlarimiz bor. Hop, mashinamiz, ya'ni ikkita pozitsiyasida ham, masalan, style va ambition pozitsiyasida ham avtomat korobka. Avtomat korobkamiz 7 qismli bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Keyin oldi ikkita sidenada, oldi ikkita sidenada sidena podogrefi bor. Bemalol sidenalarni isitishi mumkin va bu mashinamizda albatta unaqa bo'lmasa bo'lmasdi, ya'ni klimat kontrollarimiz bor. Klimat kontroli joylashtirilgan. Keyin buni, ya'ni style komplektatsiyamizga to'xtaladigan bo'lsak, albatta buni tablosi elektronli, ya'ni bu yerda monitorlari bor. Bemalol ishlatsak bo'ladi. Do'stlar, yana bir e'tibor beriladigan joyi mashinamizni bari. Albatta bu barimiz orqaga ham, oldinga ham suriladi, ko'rib turganingizdek va barimizni ochilishiga e'tibor berasizlar. Bu barimizni misol uchun mana shu balandlikda ochsak bo'ladi. Nimaga? Misol uchun qo'lni bunday qo'yishimiz mumkin, yana balandroq yoki de ochib yopib qo'yish mumkin. Menga eng yoqqan jihatlardan biri albatta shuni ko'tarib qo'yib qo'lni qo'yish uchun. Mayli, gapni cho'zmaymiz, ochamiz. Bu joyda ham bemalol kurushkangiz qo'ysangiz bo'ladi, kerakli narsalarni bemalol qo'yib qo'ysa bo'ladi. Va hozir gapni cho'zmayman-da do'stlar, undan ko'ra mashinamizni zavod qilamiz va zavod qilganimizdan keyin qanaqa ko'rinayotganini, ya'ni monitorlarimizni ishlatib sizlarga ko'rsatib beraman. Xo'p, do'stlar, mashinamizni zavod qilamiz. Xo'p, start stop bor, keyin yana bir e'tiborli joyi. Mashinamizni kalti kaldi. Ichkarida turgan holatda mashinamizni zavod qilamiz. Xo'p, tormoz bosamiz, startni bosdik. Xo'p, mashinamiz zavod bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda Skoda yozug'imiz. Buni ko'rdinglar. Va e'tibor berasizlar, bu yerda bizga o'rta, ya'ni tablomizga e'tibor bersangiz, tablomiz aytib o'tganimdek elektronli, bu yerda hamma ma'lumotlarni bizga berib turibdi. Qancha benzin bor, chiroq yoqug'ligi, chiroq o'chiqligi, tezligimiz, gradislari, har bir narsani bizga kerakli jihatlarni aytib o'tyapti. Bu nimaga keladigan bo'lsak, bu yerda bizda mana karni bossak, hozir ko'rasizlar, do'stlar. Bo'ldi, mana karni bosdik. Buni bosganimizda bizga mana sustain avtomobili, ya'ni avtomobilimiz holatini ko'rsatib turibdi. Bu monitorda, demak, har bir narsalarni bemalol ko'rsak bo'ladi, bemalol upravleniya qilsak bo'ladi, kerakli joylarni boshqarsak bo'ladi. Men sizlarga bir qiziq joyni ko'rsatdim, mana men bir ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu knopkani buni bosganimizdan keyin, shuni bosganimizda bu yerda bizda 360 gradus kameramiz ochiladi. Mashinamizni 360 ko'rishingiz mumkin, yoki de oldi, mana yoni bu yon yoki de orqa. Mana orqa zanni kamera. Ya'ni nima desak bo'ladi, haydovchi uchun juda ham qulay.
bu joylarni tushundingiz. Hozir men sizlarga modini ko'rsataman. Modlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, mana mana shu joyda modni bosamiz. Modni bosganimizda va hozir obechni nima degani bu? Obechni eko, ya'ni ekonomichni va mashinamizda sport rejim bor. Do'stlar, mashinada sport rejim bor. Sport rejimida bemalol tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda obechni obechni yoki da ekologichniga o'tkazganimizda bu tablomizni rangi ham shunga qarab yashil yoki da obechnida o'zini rangidan bo'yotdi, seri desak bo'ladi va sportni bosganimizda bu yerda qizil yonyapti. Ya'ni bizga bildirib turibdiki, sport rejimiga olganimizda tablomizda ham shularni aytib o'tadi. Yoki da o'zingiz qanaqa xohlasangiz nastroyka qilishingiz mumkin. Va snek va qorli yo'llarda yurish uchun mana snek rejimi ham bor. Bu menimcha qulayliklardan biri desak bo'ladi. Kruz kontrollari bor. Bu mashinamizda albatta kruz kontrol ma'lum bir tezlikka chiqqaningizdan keyin o'sha tezlikni olib yuradigan kruz kontrol va nima desak bo'ladi? Kondisionerni yoqqanimizda klimat kontrollarimiz ham bor. Klimat kontrolni yana bir bor eslatib o'tdim va oldi ikkita yont oldi ikkita yont sidinalarimizda sidina podagreflarimiz ham bor. Buni tushundinglar, menyularga chiqarib qo'yamiz. Menyularda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, radio bor, smart lang, telefon, avtomobil. Demak, xohlagan narsalarimizni ulasak bo'ladi. Keyin do'stlar, juda ham bir qiziq joyni sizlarga aytaman. Hozir qaranglar, mana bu bardachok. Mana. Bardachokini ko'rdinglar, to'g'rimi? Va qiziq deyotgan narsa mana bu joyi. Demak, ekonom qilishmagan joyni, joyni ekonom qilishgan deganim, ekonom qilishmagan deganim. Mana mana shu joydan bemalol u bu narsalaringizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi va bu akvaprintlarni ham bemalol ko'rasiz. Do'stlar, keyin esimdan chiqmasdan mana shu joyga bir to'xtalamiz. Hozir sizlarga aytib o'taman, mana qaranglar, mana ochilgandan keyin mana shu joy ochiladi va bu yoqqa telefoningizni qo'yib, bezprovodnoy zaryadga qilsa bo'ladi. Ya'ni bemalol zaryadga qilsa bo'ladi. Yoki da USB ulab mana shu joydan telefoningizni zaryadga qilsa bo'ladi. Yoki da bu mashinani shu qulaylik tarafidan biri bezprovodnoy zaryadkasi bor. Ketmas paytda yopib qo'yasiz. Juda ham qulay. Xo'p do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, mashinamiz panoramasi bor. Panoramasini ochamiz. Hozir materialni ochamiz. Panoramasiga e'tibor berasiz. Albatta, bu panoramasi bo'lgani buni plusi. Hozir. Xo'p. Material joyini ochib olamiz. Endi lyukni o'zini ochamiz. Lyukni ochilishiga e'tibor bering. Lyukimiz katta lekin bu yog'i lyuk bo'ladi. Endi bu mashinamizni to'liq aytadigan bo'lsak, panorama bu. Lyuk emas. Do'stlar, o'zingizlar yozib qoldirasizlar, bu mashina sizlarga yoqdimi yoki yo'qmi? Qaysi jihatlari yoqdi, qaysi jihatlari yoqmadi? Albatta, bu haqida kommentariy yozib qoldirasizlar. Do'stlar, gapni cho'zmaymiz. Mashinamizni motorini ochamiz va o'sha motor haqida ma'lumot beraman. Mashinamiz motori 2 turbo, 180 ot kuchiga ega, 4 silindr, 16 klapan bilan jihozlangan. Mashinamiz rasxodi 8 litrdan 10 litrgacha rasxod qiladi. Ya'ni 100 kilometrga 8 litrdan 10 litrgacha rasxod qiladi. Mashinamizni avtomatik korobkasini etdik, ya'ni korobkamiz avtomat, u ambitionda ham, styleda ham avtomatik korobka bo'ladi, do'stlar. Menimcha, bu yerga to'liq to'xtalib o'tirish shart emas. Motor haqida ma'lumot oldinglar. Agar nimasi qolib ketgan bo'lsa, albatta kommentariy yozib qoldirasizlar, bizga ham qiziq. Kommentariy yozinglar. Do'stlar, menimcha videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga obuna bo'ling. Har doimgidek qiziq-qiziq ma'lumotlarni kommentariyda qoldirasizlar, bizga juda ham muhim. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi, keyingi videolargacha ko'rishguncha salomat bo'ling.